Assalomu alaykum. Bugungi anjumanga yig'ilgan asosiy mana bugungi ishtirokchilarga hammaga men omad tilayman. Chirchiq shahriga xush kelibsizlar. Nuriddin, kayfiyatlar a'lo darajadagi umidaman, to'g'rimi? Bilasizmi, ko'p insonlarimiz bugun kutishdi, o'shanga mana sekin qoldirishingiz mumkin. Birinchi, ikkinchi hamda uchinchi o'rinni egallagan ishtirokchilarimizni muborakbod etishmoqda. Kutilmagan vaziyatlar yuzaga kelmoqda. Sport bayramida bayram bayramday bo'lish kerak.